assalomu alaykum o'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi tomonidan mazkur masalalar bo'yicha bir qator vazifalar belgilab olindi unga ko'ra gsp plyus doirasida xalqaro standartlar joriy qilingan korxonalar sonini uch barobar oshirib bir ming ikki yuztaga yetkazish uchun sifat menejment tizimlarini joriy qilish salohiyatiga ega bo'lgan mingta korxonalar ro'yxati asosida manzilli ish tashkil etiladi yevropa ittifoqi va Yevroosiyo ittifoqidagi sifat va xavfsizlik talablarini korxonalarda ishlab chiqarish jarayonlariga joriy qilishga ko'maklashish korxonalarda sifatga erishish bo'yicha mutaxassislar malakasini oshirish uchun xalqaro ekspertlarni jalb etgan holda seminar treninglar tashkil etish 250 ta korxonaga mahsulot sifatini yevropa mamlakatlaridagi talablarga muvofiqlikni tasdiqlovchi sinov bayonnomalarini rasmiylashtirish eksportop mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi to'qimachilik elektrotexnika charm poyafzal kimyo sanoati korxonalarida tex sedek se markirovka va boshqa standartlarni joriy etish orqali ular sonini yuztaga yetkazish eksporto mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi besh yuzta korxonalarda xalqaro sifat menejment tizimlarini joriy etish hududlardagi yangi korxonalarni tashkil etishda yevropa mamlakatlari eksportida belgilangan talablarni ta'minlaydigan ishlab chiqarish loyihalarini joylashtirib borishga e'tibor qaratiladi mahalliy sanoatni uch yuzta korxonalarga yevropaning bir yarim mingta standartini joriy qilish uchun korxonalarda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni yevropa mamlakatlarida qo'llaniladigan bir ming besh yuzta standart talablariga muvofiqligini o'rganish aniqlangan nomuvofiqlik bo'yicha korxonalar bilan chora tadbirlarni belgilash va bartaraf etish choralarini ko'rish uch yuzta korxonada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni yevropa standartlari talablariga asosan sinovlarini o'tkazish hamda eksport qilishga ko'maklashish belgilab olindi bir, bir yuz yigirma bitta laboratoriya xulosalarini xalqaro standart talablariga muvofiq yuzta davlatda tan olinishini ta'minlashda apak tashkiloti tomonidan o'tkazilgan baholash natijalari yuzasidan hujjatlarni rasmiylashtirish <coughs> va boshqa tashkilot kotibiyatiga yuborish ilak iaf va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan ko'p tomonlama kelishuvlarni imzolash orqali chet davlatlarda tan olinishiga erishiladi mahalliy sanoat korxonalarida hamda yangi tashkil etilgan zamonaviy sinov laboratoriyalariga yuqori malakali kadrlar tayyorlash uchun ishlab chiqarish korxonalarida hamda sinov laboratoriyalarida faoliyat yurituvchi uch ming nafar mutaxassislar ro'yxatini shakllantirish va malaka oshirish dasturlarini belgilash hududlardagi sanoat korxonalarining injener texnolog laborant va mutaxassislar malakasini oshirish jarayonlariga xorijiy ekspertlar hamda xususiy malaka oshirish markazlarini jalb qilish ko'zda tutilgan milliy mahsulotlarimiz eksport geografiyasini kengaytirish uchun xitoy eron turkiya pokiston afg'oniston hindiston yaqin sharq mamlakatlari standartlarini korxonalarga yetkazish borasida mazkur mamlakatlarning standart talablarini sakkiz yuzta yirik eksportchi korxonalarga manzilli yetkazish mahsulotlar markirovkasi qadoqlanishi tashqi va saqlash qoidalariga rioya etilishiga erishish uchun bukletlar va boshqa qo'llanmalar yetkaziladi ishlab chiqarish korxonalarining sinov laboratoriyalari salohiyatini xorijiy mamlakatlarning nufuzli sertifikatlash idoralariga taqdimot qilish uchun xorijiy mamlakatlarning nufuzli sertifikatlash idoralari bilan hamkorlik yuzasidan muzokaralarni olib borish natijasida sinov laboratoriyalari hamda xorijiy mamlakatlarning nufuzli sertifikatlash idoralari o'rtasida kelishuvlar imzolanadi shuningdek sinov va laboratoriyalarni rivojlantirish bo'yicha namangan viloyatida yuksalish kichik sanoat zonasida beshta zamonaviy sinov laboratoriyalarini tashkil etish maqsadida to'rt gektar yer ajratilib tiklanish va taraqqiyot jamg'armasidan ellik uch milliard so'mlik miqdorda mablag' ajratildi loyihaga muvofiq farg'ona vodiysidagi mavjud bir ming ikki yuz ellik uchta eksportyor korxonalarga to'liq xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratiladi mahalla korxonaboy ishlash tizimida viloyatlarning barcha tumanlarida ikki ming to'rt yuz o'ttiz sakkizta mahallada to'rt ming uch yuz to'qson to'rtta korxonalarga amaliy yordam berildi natijada yetti yuz yetmish to'rtta korxonalarning 95 besh turdagi to'rtu million dollarlik mahsulotlarni 37 dan ortiq xorijiy davlat, davlatlarga eksport qilinishiga erishildi